Pol bor beni koyala yetala bordu. Assalomu alaykum. Kuzat ekanlar hammalaring yaxshimisizlar? Uyimisizlar, musofirdagilar, mahalladoshlar, tumandoshlar, oblisdoshlar, hammalaring zo'rmisizlar? Mana mana shu yerda shu ko'chani oldin bir yil 6 oy birinchi shu ko'chalarni rasmga olib chiqaruvdik. Mana davlatimiz, rayon rahbarlari mana asfalt qilib ketdi, hozir o'zlaringiz ko'rasizlar. Mana shu yerlar asfalt bo'lgan, mana oldin videoda ko'rgan bo'lsalaring loy yong'ir bo'lib mana shu yerda turgan joyimiz. Mana mana shu turgan joylarimiz, mana shu yerdan ko'la Podiljon degan mahallasi qolimiz, mana shu yerga suv tushirgan aradishiga mana shu tomonga. Mana hozir zo'r bo'lib mana asfalt o'pibdi. Chiroyli bo'lib. Mana xudo xolasa endi Sharobiddin Boltaboyevga aytsak, bir rayonda hokimiga aytsa, hokim bobo mana shu ko'chalarni ham bir chiroyli qilib yuborsa, mana bolalar bu shag'allarda futbol o'ynashyapti. Yaxshi bo'lib qolardi. Mana shu qo'ni qo'shnilarimiz mana. Mana taniganlar, mahalladoshlar mana. O'lmasbek, mana Tilovold akam. Tilovoldaga qalaysiz? Yaxshi. Jimsiz? Mana Fozuljon. Abdurahmon mana. Mana shu ko'chalarimiz yaxshi bo'lib qoldi. Xudo xolasa bag'iga ham bir mahallamiz raisi bir hokim uchrab yana nima qilsa, mana shu ko'chalarimizni qolganlarini ham chiroyli qilib asfalt qilib bersa zo'r bo'lib qolar. Mana bag'i mahallamizga yangi bog'cha tushgan, uy bog'chasi o'sha tomongacha asfalt. Mana bu 3 ta ko'cha bor, o'sha asfaltsiz qolib ketgan. Keyin yana bitta narsa, mana istalbalarimiz mana. Istalbalarimiz mana, mana istalbalarim juda xarob. Shu hokim ko'rsa shuni bir shu istalbalarimizga ham bir nima qilib yuborsa shu elektrosetlarga aytib. Mana simlarimiz juda xarobroq shu. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi qolganlari. Hammalaring salomat bo'lsalaring bo'ldi. Omon bo'linglar yana qayta ko'rishguncha.